To'g'risini aytsam do'stlar, bilasizmi? Dunyo allaqachon sinib bo'lgan. Lekin tugmachani bosayotgan odam kerak xolos. Bizning armiya, bu bizning faxrimiz. Bizning armiya bizni suverenitetimizni, xalqimizni va har birimizni himoya qila oladigan yagona kafolat. So'nggi paytlar prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bu haqda juda ham kuchli izohlar berib o'tdilar. Shu bilan birga bizning armiyamizni modernizatsiya qilish haqida ko'pgina takliflarni kiritdilar. Do'stlar, bu o'z-o'zidan kelib chiqqan g'oya deb o'ylasangiz siz adashasiz. Bugungi paytda tahlikali dunyoda qanaqa g'alati ishlar bo'lyapti? Aynan shu haqida mana shu mavzumizda gapirib o'taman va ushbu mavzumizning asosiy triggeri xonimlar va janoblar, biz tayyormiz. Hozirgi paytlarda dunyo arenasida bo'layotgan siyosiy ishlarni barchangiz ko'rib turibsiz. Dunyo qaysi tarafga ketayotganini Vladimir Putin, shu bilan birga Si Szinpin va Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Trampning olib borayotgan siyosatlari butun dunyoning tinchligiga tahdid solayotganga o'xshaydi. Ko'pchiliklar aytadi, 3-jahon urushi mana har bir eshikni, xonadonini taqillatib keladi deb gapirishmoqda. Lekin maqsad aynan shundami? 3-jahon urushi haqiqatdan ham boshlanib ketish ehtimoli bormi? Bu savolga men bittagina javob beraman. Bu allaqachon boshlanib ketdi. Lekin fatal effektning asosiy qismi ungacha hali bir ozgina bor. Kelinglar, sizlarga 3-jahon urushiga bizni qanday tayyorlab kelishayotgani haqida men sizlarga aytib beray. Bu joyda nima uchun 2018-yil va 2025-yil voqealari juda ham muhim. Hammamiz bilamiz, dunyoni tubdan o'zgartirgan Covid pandemiyasidan tortib bugungi kungacha kelgan voqea va hodisalarni birma-bir o'rganib chiqamiz. Shu bilan birga nima uchun aynan ko'pgina davlatlar boshqarish tizimini to'liq sun'iy intellekt bilan boshqarishni taklif bildirayotganlarini ham aytib o'tamiz. Darvoqe eslatib o'tishim kerak. Joriy yilning boshidan xavotirli yangiliklar tarqala boshladi. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining Mudofaa vazirligi rasmiy bayonotlarida shuni aytib o'tdiki, endilikda Grok deb atalmish sun'iy intellekt Pentagonning urush siyosatiga integratsiya qilinishi haqida bayonot berdi. Sun'iy intellekt Grok o'zi nima? Bu ko'p qatlamli sun'iy intellekt instrumenti. Bu juda ham ko'p masalalarda insonlarning ishini yengillashtiradi. Siz har bir hayotingiz yoki bo'lmasa har bir qilayotgan qilig'ingizni to'liq analiz qilib, tahlil qilib, sun'iy intellekt yordamida o'zingizni, fikringizni va bayonotlaringizni mukammal darajaga olib borishingiz mumkin bo'lgan chatbot. Shu bilan birga internetlarda, ayniqsa TikTokka juda ham xavotirli videolar ham chiqa boshladi. Ya'ni NATO tashkiloti 2026-yilning avgust oylarida mutlaq butun yer sharining gravitatsiyasini bo'ysundirishligi mumkin bo'lgan texnologiyalar ishlab chiqarganini ta'kidlashmoqda. Teoriyada aytilishicha, dunyoning ma'lum bir nuqtasiga 5 yoki 10 sekundgacha gravitatsiyani mutlaq ishdan chiqarishi mumkinligi haqida ham aytilib o'tilgan. Bu mening fikrim emas, lekin NASAning offitsial platformalarida bu haqda yangiliklar birozgina qog'oz va trigger ostida o'ralib bayonot chiqarilgan. Va bu haqda yangiliklar butun TikTokni hali hanuz portlatishmoqda. Pentagon vakilining aytishicha esa, bu Rossiyaning Oreshkin raketalari hamda yengilmas yadroviy tizimiga aniq javob deb ta'kidlashmoqda. Xo'sh, bu narsa haqiqatdan rostmi yoki yolg'on? O'zingizni fikringizni kommentariyada to'laqon qoldirishingiz mumkin. Do'stlar, shu bilan birga sizga birdaniga eslatib o'tishim kerak. Mana shu videoning opisaniyasida mening Telegram va Instagram kanallarim mavjud. Ushbu kanallarga to'g'ridan-to'g'ri siz ulanib olishingiz mumkin. Mening Telegram kanalimda faoliyat olib borayotgan litsenziyali yurist o'zining xizmatlarini ko'rsatadi. U yerda siz kirib o'zingizni xolisona fikringizni, barcha turdagi qanday yordamlar kerak bo'lsa, bemalol u bilan bog'lanishingiz mumkin. Men sizni ishontirib aytaman, sizni so'rovingiz bejavob qolmaydi. Shuning uchun video opisaniyasida silkalar mavjud. Dunyo 2020-yildan boshlab tinimsiz nizolar, sanksiyalar, geosiyosiy kelishmovchiliklar bilan bugungi kungacha avj olib kelmoqda. Shu bilan birga men sizlarga aytaman. Ya'ni birgina tomoshabinga savol. Bu voqealar bilan bizning barchamizni oldinda kelayotgan 3-jahon urushiga tayyorgarlik ishorasimi? Yoki shunchaki oddiy hodisalar deganlar adashadi. Chunki bu borada hattoki Abror Muxtor Ali ham bir oy oldin o'zining fikrini bildirib o'tgan edi.
Shulardan kelib chiqqan holda 2024-yildan boshlab davlatlar ishtirokidagi olmish bitta nizolar kuzatildi. Bu hodisalar Ikkinchi jahon urushidan keyin eng yuqori va xavfli nuqta deb Amerikaning urush institutlari hamda Trumpning shaxsan o'zi bayonot bergan edi. 2018-yil va 2021-yillarda jahonda butkul tinchlik degan so'zni o'zi yo'qolib ketdi. Covid pandemiyasidan so'ng Rossiya Ukraina urushlari avjga olib ketdi. AQSh va Xitoy savdo urushlari hamda texnologik sanksiyalar ham joriy qilindi. Bularning barisi geosiyosiy fundament, ya'ni keyingi voqealar hodisalari bugungi kunimizga yaqqol ko'rinmoqda. Amerika to'g'ridan-to'g'ri butun dunyodagi resursga boy mamlakatlarga o'zining tajovuz qarashi bilan qaray boshladi. So'nggi yangiliklarni kuzatib borayotganlar bo'lsa, shunchalar darajaga qudratli tashkilot NATOning ichida hatto Amerikaga nisbatan har xilchang nizolar ham kelib chiqdi. Muqaddam Putin va Trump uchrashgan payti ularning o'rtasida qanday muhokama bo'lganligi haligacha ochiq manbalarda aytilmagan. Lekin ularning muhokamasi dunyoni uchga bo'lib olish g'oyalari bo'lishi ham mumkin-ku, to'g'ri emasmi? Endilikda dunyoning yarim mintaqasiga xavf solayotgan Eron urushi 2025-yil 13-iyulda Eronga nisbatan juda katta strategik hujum qilindi. Amerika Qo'shma Shtatlari o'zining bombardimon samolyotlari bilan Eronning yadroviy tizilmalariga juda ham sezilarli zarbalarni berdi. AQSh ushbu fazaga qo'shildi va Isroilni tarafini olib, Eronga juda ham kuchli va sezilarli zarbalarni berdi. Hammamiz bilamiz, Rossiya Federatsiyasining siyosatchisi Vladimir Zhirinovskiy o'zining ko'pgina chiqishlarida bu hodisalarni allaqachon aytib o'tgan edi. Va bu narsalar nimani anglatadi? Haqiqatdan ham gigamon davlatlarning strategiyasi ertangi kun emas, balki 50 yil oldinni tahlil qilishga qodir institutlar ishlayotganini anglatadi. Va ushbu institutlar bizga xavf tug'dirmagan holda ongimizga yangiliklar va har xilchang postlar orqali kelgusida butun insoniyatni juda ham dahshatli urush kutayotganligi haqida postlar qo'yib borishadi. Lekin nega biz bu narsalarga unchalik ham ahamiyat bermaymiz? Chunki informatsion bosim shunchalar darajaga ko'pki, har birimizning o'ngimiz va ko'zimizning oldida o'lik mushuk strategiyasini qo'llashmoqda. Buni faqatgina ahmoqlar sezmaydi. 3-jahon urushi deganda biz aynan yadroviy qurolni ishlatishni nazarga tutmaymiz, balki iqtisodiy qurol, sanksiyalar va bularni inobatga olganda hammasini global bog'liqlikni tahlil qilamiz. Kelinglar, 2026-yilda Davos forumida iqtisodiy ziddiyatlar dunyo uchun juda ham katta xavf deb topildi. Bu narsalar hatto harbiy tendensiyadan juda ham yuqoriligini ko'rsatdilar. Ya'ni sanksiyalar tufayli butun bir mamlakatni tinchligiga va insonlarning osoyishta hayotiga to'g'ridan-to'g'ri nizolar keltirib chiqarishini isbotladi. Erondagi urush ham Amerikani qo'ygan sanksiyalari orqali avj olgan. Agarda yangiliklarni yaxshi qaragan bo'lsangiz, buni hatto yosh bola ham tushunadi. Kelinglar, siyosiy ritorikalar bu haqiqatmi yoki panika? AQSh prezidenti Donald Trump Ukraina kontekstida 3-jahon urushi xavfli chegaraga o'tib ketdi deb bayonot berdi. Rossiya rahbariyati esa balki boshqa nuqtai nazar bilan bayonot berdi va xavflar haqiqatdan ham ko'pligini aytib o'tdilar. Bilasizmi, mana shu hodisalarni bizni ongimizga singdirib borar ekanlar. Axborot tayyorgarligi bu qo'rqitish emas. Bu shunchaki dunyo global siyosatini o'zgarishini bizning miyamizga singdirishdir. Odamlarni urushga tayyorlash uchun urush boshlandi deb baqirish shart emas. Shunchaki urushni oddiy holatga aylantirish yetarli. Nimaga deysizmi? Yoki bo'lmasa eng qizig'i qanday qilib degan savol berasizmi? Mana qisqa savol. Haqiqiy urush bo'lmasa ham yaqinda urush bo'ladi degan yangiliklar, dunyoning har xil nuqtalarida portlashlar, sanksiyalar va nihoyat Amerika, Rossiya va Xitoyning o'rtasidagi qizil chiziq degan iboralardir. Fakt shundaki, psixologiyada bu holat desensitizatsion deb ataladi. Xavf doimo takrorlansa, miya unga ko'nika boshlaydi. Kelinglar, sizga to'g'ridan-to'g'ri savol beraman. Yadroviy urush degan ibora sizga qandaydir xavotir uyg'otyaptimi? Afsuski yo'q. Bu gaplarim sizga oddiygina sarlavhada eshitiladi. Kommentariyada zudlik bilan fikringizni qoldiring. Siz o'ylaysiz, hozirgi kunda sun'iy intellektlar bizga to'g'ridan-to'g'ri foydalanish uchun chiqarildimi? Balki yo'q. U bizning fikrlarimizda nima kechayotganini, biz qanday ish tutishimizni, balki bizning odatlarimizni o'rganish uchun yaratilgan narsadir. Buni unutmash kerak. Bu joyda muhim aniqlik kirib keladi. Sun'iy intellekt urushni rejalashtirmaydi. U insonlar nimalarga ko'proq qiziqishini faqatgina kuchaytiradi xolos.
va bizning savollarimizga biz xohlagandek javoblarni qaytaradi va ongimizga bizni xavotirga solayotgan faktlarni xavotirga o'rin yo'qdek singdira boshlaydi. Bularning real mexanizmlari qanday ishlaydi? Ya'ni algoritmlar. Bulardan mojaro, qo'rquv, bizlar va ular. Bu narsalar nega bunday ishlaydi? Chunki bu narsalar bizlarning diqqatimizni ushlab turadi. Reklamalar daromadini oshiradi va siyosatga qiziqishni 10 baravariga kuchaytiradi. Chunki qo'rquv bu eng yaxshi reklama. Urush esa har birimizning ongimizda eng yaxshi kontentdir. Bizni urushga shunchalar darajaga tayyorlayaptilarki, bu narsalar hatto kino va seriallarda so'nggi paytlar juda ham ko'p yangrayapti. 2010-yildan keyin jahon ekranlarida apokalipsis haqida filmlar ko'paya boshladi. Davlatlarning qulashi haqida seriallar chiqa boshladi. Global urushlar haqida o'yinlar ommalay boshladi. Bu qo'rquv emas, bu shunchaki jamiyat ongiga qisqacha signallardir. Kino kelajaklarni aytib bera olmaydi. Bularning hammasi shunchaki kelajakda odamlarni nima kutayotganini ko'rsatib beradi. Global urushning teoriyasi yana bir narsa. Bu ham resurslarning tanqisligidir. Grenlandiya so'nggi paytlar Amerikaning kattagina nishoniga aylangan. Shu bilan birga Amerika dunyoni yarmini o'ziga bo'ysundirishni rejalashtirmoqda. Bu degani dunyo resurslarini maksimal darajaga qo'lga kiritish. Ha, siz noto'g'ri eshitmayapsiz. Yer yuzi aholisi so'nggi yillarda 8 milliarddan oshib bormoqda. Bu tendensiya qisqa 10 yil ichiga deyarli 30-40% ga ko'payishi mumkin. Bu degani dunyoga resurs uchun juda ham katta mojarolar va kelishmovchiliklar kelib chiqishi mumkin. Natijada bizning asrimiz yakun topmasdan atrofda bo'layotgan hodisalar va urushlar yer uchun bo'lmaydi, balki yer sizniki, resurs bizniki degan g'oyalar ilg'or suriladi. Kelinglar, rostini aytaylik, ideologiya bu yangi jang maydoni. Ilgari barchamiz kapitalizm va sotsializm haqida gap olib borar edik. Bugun esa erkinlik va nazorat, an'ana va progress, milliy suverenitet va global tizim haqida gap olib boryapmiz. Faktlar shuni aytadiki, ideologiya arzon urush, lekin u narsalar bizni haqiqiy urushga tayyorlaydi. Bu oqibatlardan odamlar avval bir-birini tushunmaydi. Keyin esa yon atrofga qarasangiz, birorning tashvishi va g'amiga hatto achinmay qo'yadi. Bu narsalarga kimlar aybdor? Reklama, blogerlar, ekspertlar yoki bo'lmasa prezidentlar. Bu narsaga hech kim aybdor emas. Bu narsa biz insonlarning ichimizdagi ishlash mexanizmi. Azaldan azalga insonlar yer va resurslar uchun mojarolar qilib kelgan. Faqatgina ushbu mojarolar bugungi kunda yangi fazaga o'tgan. To'g'risini aytsam do'stlar, bilasizmi? Dunyo allaqachon sinib bo'lgan. Lekin tugmachani bosayotgan odam kerak xolos. Bilasizlarmi, eng xavfli narsa nimaligini? Bu urushni kutish. Psixologiyani hisob-kitob olganda, agar insonlar urushni kutsa nima bo'ladi? Atrofda bo'layotgan barcha zo'ravonliklarga ko'nika boshlaydi. Atrofdagi cheklovlar va nohaqliklarga rozi bo'lishni boshlaydi. Bu ham qo'rquv hissi, ham g'urur hissi deb ataladi. Kichik nizolar ortidan qurbonlikni qabul qilishni boshlaydilar. Bilasizmi, urush raketa bilan boshlanmaydi. Urush shunchaki bizning ichimizda rozilik bilan boshlanadi. Bizga urush kerak deb ayta olmaymiz. Bizga shunchaki urush bo'lsa, hayron bo'lib qolmaslikni o'rgatishyaptilar. Do'stlar, agarda men bu borada sizga kerakli ma'lumotlarni berib o'tgan bo'lsam, xavotirga o'rin yo'q. Chunki har birimizni oldindan nima kutayotganligini mendan-da ko'ra yaxshi bilsangiz kerak. Ichingizdagi qandaydir savollar agar sizga nimadir deykon bo'lsa, demak bu to'g'ri narsa. Kommentariyada o'zingizni fikringizni darhol qoldiring. Telegram va Instagram kanallarimga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang. Yuqorida bo'lib o'tgan gaplar bu himoya qilinadigan va faktlarga asoslangan so'zlar bo'ldi. Sizlar bilan esa kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling.